взгляд, твой смех, который так мне нужен, то счастье и успех. Есть, дочь. Хаза, бір секунд. Шап тұр машина пультыны. Шанел. Sınıfdosh yaxshimisan? Ham bilan so'rashib olishim aroqda marosim bo'lib qoldi o'zi. Kecha Kalinskiyda turgan ekansan, bayar endi oldida. Razvorot qilib kelganimcha yo'q bo'lib qopsan. Massivdami? Da, da, massivda. Ha, ukam Rossiyaga jo'natadiganim. Qaysi shaharga? Peterga. Sankt-Peterburg. Da, da, очень красивый город. Men o'tgan yili borgan edim Denislar bilan, eslaysanmi? Prosvetsheniye 45-da yashaganmiz. O'zingda nima gap? Kichkina do'koncha ochib olganman, oilaviy. Endi nomponimizga chiqib tursin deb. Qanaqa kichkina biznes? Oziq-ovqatmi? Yo'q, yettilar, brilliant, tashnaqa do'kon. E bu original mi savodi mincha bu? Dubay dan jo'natish o'rgan ekan. 20 ming dollar turadi deydi. Mayli, olur. Kambag'alga bo'laveradi dedim. Endi YouTube'da ko'rib turaman seni. Mobilograflaring ham bor, ha? Ha, bor. Jigar men o'zi vaqtim bo'ldi. Hozir ani biznes treningga borishim kerak. Sindoshlarga salom et, davay. Yugi o'tkini doppida yosh qilib beraman. Dopping qanday endi? Ajoyib vayner bo'lasan. Jigar ishlaringga omad, gaplashamiz. Sinfdoshlarga salom etgin. O'zingni ehtiyot qil, qo'shningni o'g'ri tutma.